Agar bir tuxum, tuxumni tasavvur qilinglar. Agar bir tuxum tashqaridan sindirilsa, uni hayoti barbod bo'ladi. Ya'ni tugaydi uni hayoti. Agar u tuxum ichkaridan sindirilsa, uni hayoti boshlanadi. Ya'ni bir tuxum tashqaridan sindirilsa, u ochib chiqmaydi hech qachon. Hayot o'sha tashqaridan sindirilgan lahzada bitadi. Agar u tuxum ichkaridan, o'sha palapon tomonidan sindirilsa, u tuxum yashaydi, ya'ni palapon olarak hayotida davom etadi. Biz ham xuddi shunday. Agar har narsa bizga tashqaridan yordam qilinadigan bo'lsa, har bir munosabatni tashqaridan kutadigan bo'lsak, bizni hayotimiz yo'qday desagan bo'laveradi. Biz har doim boshqalarning qarorini ortidan ergashga majbur bir toplumga, jamiyatga aylanib qolamiz. Agar biz u sindirishni ichimizdan qilsak, u rivojlanishni ichimizdan amalga oshirishni uddalasak, o'ylaymanki, bizning hayotimiz borgan sari rivojlanadi. Bizning yonimizdagi odamlar, ular biz taraf bo'lganlari uchun yonimizda. Biz bilan bir fikrda bo'lganlari uchun, bir yo'lga chiqqanlari uchun biz tarafimizda. Agar ular biz tarafimizda bo'lmaganda edi, ular daryoni boshqa bir tarafida bo'lardi. Tarafdorlarimiz, biz taraflar, ham fikrlar, hamrohlar, hamrozlar, hamdardlar bu tuxumni tashqaridan sindirmoqchi bo'lganlarga qarshi bir katta kuchdir. Biz ulardan norozi bo'lamiz, ularni ayblaymiz nimalardadir, lekin ularni yonimizda ekanligi qaysidir ma'noda bir himoyadir. Biz ham ularni tashqi tomondan, kimlardir tomonidan sindirilishiga nima qilishimiz kerak? Qarshilik qilishimiz kerak. Ya'ni yordam qo'lini cho'zishimiz kerak. Bir film bor edi. Men senga bitta yordam qilaman. Sen menga qaytib yordam qilishing shart emas, bitta sharti bor faqat. Nima sharti? Sen xuddi shu yordamni 3ta odamga qilasan va ularga aytasanki, sen ham menga yordam qilishing shart emas. Sen ham boshqa 3ta odamga yordam qilasan. O'shanda bitta odam 3ta odamga yordam qiladi, 3ta odam 9ta odamga yordam qiladi va ularni 9tasi ham har bittasi 3tadan odamga yordam qiladi va mana shunday rivojlanish bo'ladi. Agar biz yonimizdagi odamni "Sen darajang menikidan pastroq" yoki "Men sendan ko'proq narsani", inson insondan ko'p narsani bilishi mumkin emas. Hammamiz Alloh qodir qilgan narsalarni bilamiz. Ha, bizga yonimizdagi odamdan ko'proq narsani bildirishni istasagina, biz undan, Alloh istasagina undan ko'proq narsani bilamiz, lekin bu bizni g'ururlanishimizga hech bir sabab bo'la olmaydi. Har doim yangi avlod, yangi odamlar, mana biz o'zimizni O'zbekistonning yangi avlodi deb bilamiz, to'g'rimi? Mustaqillik yillarida rivojlandik. Boshqa qildik, hayotimizni bir shaklda yo'lga qo'ydik va har bir yangi avlod o'zi bilan yangi qo'shiqlarni olib keladi. Yangi ovozlarni olib keladi va bu ovozlar ular yashab turgan hududdagi rivojlanishni va yoki orqaga ketishni belgilab beradi. Har bitta narsa oldiga harakat qilarkan, u hech qachon orqaga harakat qilmaydi. Qarang qanday oddiy. Nimaki orqaga harakat qilayotgan bo'lsa, u hech qachon oldinga harakat qilmayotgan bo'ladi. Bir narsa fizikada, astronomiyada yaxshi bilganlar biladi. Hech qachon bir narsa bir joyda muallaq turmaydi. Unday qonun yo'q. Har doim har narsa harakatda bo'ladi. Yo oldinga, yo orqaga. Oldinga harakat qilmayotgan bo'lsa, demak u albatta bir joyda turgan yo'q, orqaga harakat qilyapti. Shunday ekan, bizning harakatlarimiz har doim oldinga oldinga bo'lish kerak. Muammolarga jilovimizni tutqazib qo'ymasligimiz kerak.